Xalqimiz bilib aytadi. Shahar bedarvoza emas. Afsuski, ana shu naqlning mazmun mohiyatini anglab yetmaydiganlar, unga amal qilmaydiganlar oramizda topiladi. Poytaxtimizda yuz bergan voqeada ham jamiyatimizda o'rnatilgan tartib va talablarni atayin mensimay, qonunlarni chetlab o'tishga, o'tishni o'ziga obro deb bilgan ikki nafar shaxsning kirdikori fosh etildi. Gap shundaki, o'zini organ xodimi deb tanishtirgan fuqarolarning aldovi ish bermadi. 2021-yilning 9-mart kuni Mirobod tumani Nukus ko'chasida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati xodimlari davlat raqami 01702 SBP bo'lgan old oynasining tusi o'zgartirilgan va maxsus vositalar o'rnatilgan Toyota Land Cruiser Prado rusumli avtomobilini to'xtatadilar. Shunda mashinada yo'lovchi sifatida o'tirgan fuqaro o'zini huquqni muhofaza qiluvchi organlardan birida xizmat qilishini aytib, yo'l patrul xizmati inspektoriga tazyiq o'tkaza boshlaydi, qo'pol muomalada bo'lib, darhol qo'yib yuborishlarini talab qiladi. O'zini organ vakiliman deb tanishtirgan shaxsning muomalasiga e'tibor qarating. Dastlab avtomobilni to'xtatilishini so'rab, keyingi brigadaga xabar bergan yo'l patrul xizmati xodimini tezda yetib kelishini talab qiladi. Yetib kelgan xodimini haydovchining yonida o'tira turib, o'z yoniga chaqiradi. So'ng qonunchilikda o'rnatilgan tartiblarni o'zining o'lchami bilan baholab, inspektorni hayratga soladi. Assalomu alaykum. Qanday narsa bo'lgan uchun? Kutilmagan holatdan yo'l patrul xizmati xodimi darhol o'zini o'nglab oladi va muloqot davomidagi eng zarur savolni o'rtaga tashlaydi. Ya'ni, organlardan birida xodim bo'lib ishlasa, fuqarodan guvohnomasini ko'rsatishni so'raydi va talab qiladi. Vaziyatning tobora murakkablashib borayotganini payqagan soxta xodimlar allaqanday tanishlarga qo'ng'iroq qilishni boshlaydilar. Men gap qaytara olmayman, bu trassadanman, esim yemadi, menga adolatni qo'yibdim. Mamlakatdagi trassani nazorat qilib yurman deyapti. Trans vositasini planshet yordamida davlat raqamini tekshirganimizda trans vositasi firmaga taalluqliligi ma'lum bo'ldi. Shundan so'ng trans vositasini ko'zdan kechirish natijasida trans vositasida qayd etilgan qoidabuzarliklar trans vositasini maxsus imtiyozdagi trans vositalariga mo'jallangan yalt-yalt etuvchi stroskop moslamalari oldi rishotka orasiga o'rnatilganligi va maxsus imtiyozdagi trans vositalariga taalluqli bo'lgan antenna moslamalari trans vositalarining oynalarini qoraytirishga berilgan ruxsatnomasi so'ralganda haydovchi ruxsatnomasini taqdim qila olmadi va trans vositasini o'z boshimchalikma oldi lavaboy qismlarigacha qoraytirilganligi aniqlanib, ushbu holat bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, trans vositasi vaqtinchalik jarima maydonchasiga joylashtirildi. Haydovchi yonida ketayotgan yo'lovchi o'zini xodim deb tanishtirganligi yuzasidan rahbariyat tarafidan surishtiruv ishlari olib borilib, ushbu fuqaro xodim emasligi aniqlanib, ushbu fuqaroga nisbatan qonuniy chora ko'rildi. Shu kuni Nukus ko'chasidagi xodimni to'xtatdilar, inspektor. Inspektor to'xtatganlardan keyin bizdan hujjat so'radilar. Bizga keyin men peridot qilgan gayini chaqirdim. Chaqirishlarini so'radim. Keyin ular ham keldilar. Shu ular bilan ozgincha konflikt bo'ldi. Shu kuni o'sha ko'chada organ xodimimizni dedi. Maxsus texnikadan sotib oldik. Keyin noto'g'ri ish yoshlik qildik. Shu inspektor xodimlardan, boshqa xodimlardan hammaligidan uzr so'radik. O'rtog'im o'zi oynani ochib, un bilan gaplashdi. Nima haqida gaplashdi, men o'zim unisini eshitmadim. O'zaro o'zligi gaplashdi. Keyin u yoqda pastda xodimni bu yoqqa chaqirtirib, un bilan o'zi gaplashdi. Men o'tib o'zim telefonda gaplashib, anaqa ularni anaqasiga quloq solmadim. O'zligi o'zaro gaplashishdi. Stroboskop, antenna bunaqa narsalar qo'yish mumkin emasligini xabarim yo'q edi. Endi bunaqa boshqa qo'ymaymiz, qaytarmaymiz. Mazkur ish yuzasidan har ikki fuqaro ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183 va 194 moddasi 1 qismida nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni sodir etganlikda aybdor deb topildilar.
Bundan tashqari, mashina old oynasining tusi noqonuniy ravishda o'zgartirilganligi, tegishli ruxsatnomasiz maxsus miltilovchi chiroqcha, ya'ni migalka va aloqa vositasining antennasi o'rnatilganligi hamda sug'urta polisi yo'qligi sabab fuqarolarga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 30 barobar hajmidagi jarima jazosi tayinlandi.